Assalomu alaykum. Bugungi brifingda O'z agro sug'urta aksiyadorlik jamiyati tomonidan majburiy avtosug'urta yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar, fuqarolarimizning zararlarini qoplash bo'yicha murojaatlari, bu borada olingan majburiyatlarning bajarilish holati va sug'urta tomonlarini to'lashda amaliyotga joriy etilayotgan yangiliklar xususida so'z boradi. O'z agro sug'urta aksiyadorlik jamiyati, ya'ni UZ Insurance yangi savdo va xizmat ko'rsatish nomi ostida faoliyat yuritayotgan kompaniya, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha mijozlarga 2019-yilda 6 milliard so'm, 2020-yilda 6,6 milliard so'm va 2021-yilning 9 oyi yakunlari bo'yicha qariyb 6,7 milliard so'mlik sug'urta qoplamalari to'lab berildi. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida majburiy avtotransport sug'urtasi bo'yicha kompaniyaga kelib tushgan murojaatlar soni jami 1042 tani tashkil etadi. Shundan 897 tasiga to'lovlar amalga oshirildi. Murojaatlarning 20 tasi rad etilib, yana 125 ta holatda sug'urta hodisasi tan olinib, to'lovlar amalga oshirilish jarayonida. Ma'lumki, UZ Insurance kompaniyasi tomonidan jami 897 ta holatda yo'l transport hodisasi bo'yicha to'lovlar amalga oshirilgan bo'lsa, shundan 847 tasi bo'yicha tan jarohatlari bilan bog'liq bo'lmagan holatlar hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida 2021-yil 25-avgustdagi 711 son qonuniga muvofiq yo'l transport hodisasi bo'yicha haydovchilar tomonidan ichki ishlar organi xodimlarining ishtirokisiz yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani tuzish orqali sug'urta tovonini olish tartibi joriy etilmoqda. Bu tartib joriy yilning 25-noyabridan kuchga kiradi. Mazkur qonunda tan jarohati bilan bog'liq bo'lmagan yo'l transport hodisasini huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimi ishtirokisiz rasmiylashtirish asoslari, qoidalari va tartibi belgilab berildi. Xususan, yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda ishtirokchilar huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimisiz xabarnoma to'ldirib, tibbiy narkologik tekshiruvdan o'tadilar va transport vositalarini texnik shikastini baholash ekspertizasidan o'tkazib, 3 kun ichida sug'urtalovchiga ariza taqdim etadi. Sug'urtalovchi hujjatlarni o'rganib chiqib, tovon to'lash yoki rad etish to'g'risida qaror qabul qiladi. Xabarnomani tuzish uchun bir vaqtning o'zida quyidagilar asos bo'ladi. Yo'l transport hodisasi jabrlanuvchiga yengil tan jarohati yetkazilishiga yoxud yo'l harakatini tartibga soluvchi vositalar yoki boshqa mol-mulk shikastlanishiga olib kelmagan bo'lsa, yo'l transport hodisasida ishtirokchi bo'lgan haydovchilardan biri o'z aybiga to'liq iqror bo'lsa, yo'l transport hodisasi piyoda ishtirokisiz sodir etilgan bo'lsa, yo'l transport hodisasi ikkita transport vositasi, shu jumladan tirkamali transport vositalari to'qnashuvi natijasida ro'y bergan hamda faqat ushbu transport vositalariga shikast yetkazilgan bo'lsa, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligi yo'l transport hodisasi sodir etilgunga qadar sug'urta qilingan bo'lsa, yo'l transport hodisasida ishtirok etgan haydovchilarda haydovchilik guvohnomasi, transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma, ishonchnoma, bundan ishonchnoma talab etilmaydigan hollar mustasno. Yo'l varaqasi mavjud bo'lib, mazkur hujjatlarning amal qilish muddati o'tmagan bo'lsa, yo'l transport hodisasi ishtirokchilari bo'lgan haydovchilarda mastlik holati bo'lmasa, yo'l transport hodisasi natijasida transport vositasining shikastlanishi holatlari, shuningdek transport vositasining shikastlangan qismlari, tasniflari va ro'yxati yo'l transport hodisasi ishtirokchilari o'rtasida kelishmovchiliklarni, ya'ni nizolarni keltirib chiqarmagan bo'lsa. Shuni alohida ta'kidlash lozim. Yuqorida ko'rsatib o'tilgan asoslardan bittasi mavjud bo'lmagan taqdirda tuzilgan yo'l transport hodisasi haqiqat haqidagi xabarnoma haqiqiy emas deb hisoblanadi. Yuqoridagi qonun ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 27-sentabrdagi transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish qoidalariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qarori qabul qilindi. Unda yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani tuzish tartibi belgilandi. Unga ko'ra, jarayon 4 bosqichni o'z ichiga olgan bo'lib, subyektlar, amalga oshiriladigan tadbirlar va ularni bajarish muddatlari aniq qilib ko'rsatib o'tildi.
Fuqarolar xabarnoma nusxasini sug'urta tashkiloti mobil ilovasi va rasmiy veb saytidan yuklab olishlari mumkin. Yo'l transport hodisasi to'g'risidagi hujjatlarni huquq muhofaza qiluvchi organlar xodimi ishtirokisiz rasmiylashtirish tartibini, ya'ni Yevroprotokol joriy etilishi, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari va haydovchilar o'rtasidagi muloqotda inson omilini kamaytirish, qog'ozbozlikka barham berish, shuningdek fuqarolarni ortiqcha sarson bo'lishiga chek qo'yish hamda avtomobil yo'llarida tirbandliklarning oldini olishga xizmat qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.